Sirtda 79 ko'ga taqsim tegan orolda yepildigan malaşangoni yerim puli bilan qaza to'shqidek mizlik ham pakis qilib yugurlar bormi tuqqanlarim. Bugungi malaşango bolalarimni kuldirib bo'ldi-da, manandek vahshiy o'xshagan yana bir xil mipasayin bor tuqqanlar. Oldi bilan rayni adolab olmiz jimo tuqqanlarim yurak birib nurimaganligi haqqini ado qilishni unutib qolmayna. Pul ketmaydi, bitta haqsiz yuraklik tudasayimlik tuqqanlarim. Rahniki beshini pakis yuvatib eki ichidagi yipini tortib, saqal burutlarni pakis aqlaveramiz. Andi buningga sayjiq ketmaydi tuqqanlar. Özümüz yaqtirdigan 4 tasayni pila qo'ysaqli bo'ldi ya. Qaza qaynagandagi jiqariq tusa qo'ymiz tuzukan bo'lmay amda ta'minlab pishidi-chu. Andi yaqqa qo'ysak saylarimizdagi rangi ham ozuqliq qimmat saqlanib qoldi. Aka qattiq saylar devashlab, sap niloparni 1 minut, andi yangyoni 1 minut aka qag'a saylansib, yana 1-2 minut qaynatib suzib olamiz-jimi, so'qsida chaqmaymiz. Aqadalar rahmanama xogoliqni salmiz-jimi, tuqqanlar hajab ashti xogo vanziri odatdagi xogoliqlarda sal-pal qimmat bo'lishi mumkin, lekin qimmatning qimmati va tuqqanlarim. Buni aralashmasi beh qolaylikka bugun men 3 dan 2 qismini ishlatdim, jim behcha xo'p ketmagan. Bularni pishirib avagandagi qozonga may qo'yib qizigandagi aka xamisi vahshiy achchiq, ammo pisharisi ajoyib farqli mizza qilgan sompiya, sonjan samsaqlansa purg'ini chiqarmiz. Aka men hardan baq quruq qozon tetitqisiniki dimoqni yarg'idek mizlik yedi chiqqandagi aka pishirib olgan saylarimizni, xo'g'oliqlarimizni kuchlik o'tib 1-2 minut elashtiramiz. Men buga kaskanlar samidim jim tuqqalama tetitqinimni janima akachib uzoq qorishlarga hojat yo'q jim tuqqalrim mashliq katta pakiz yeyishlik mizlik tomoqlarni yo'lab ritma o'zlarga qo'llashgan muqamiga asosiylik qoldirim. O'zlarga madadlanib bizni ho'rinligimizni, so'ranmaligimizni yangdirdik-ku. Izchil bizni qo'llab ketgan hammalarga ko'p rahmatlik qoldirim. Arzon, lekin liqqida mehr muhabbat kitolga bir vaqtchilik tomog'imizda tayyor bo'ldi. Qada tuqqanlar hammalar dostonga kelsizlar-chu.